Assalom Muhammad o'g'il qizlari, assalom Alpomish zurriyotlari, assalom Turkmaniston elimining barcha joylari. To'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan. Ey mehmon do'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar. Xush kelibsizlar deymiz. Azizlar, barchamiz o'rnimizdan turgan holda chiroyli gulroz qarsaklaringiz bilan, san'atkorlar soz bilan bugungi baxt va soz kechamizning qiroli va qirolichalari bo'lgan kelin kuyovlarni qarsaklaringiz bilan to'y davramizga taklif qilamiz. Marhamat. Go'zal san'atkorlar sadosi bilan, shu uyning muhabbat vafosi bilan qadam qo'ygan uying gullarga to'lsin, kelinchak oq libos muborak bo'lsin. Baxtli xonadonga qo'yibsan qadam, bosgan qadamlaring muborak bo'lsin. Yoningda turibdi Alpomish yigit, kuyovto'la kelin muborak bo'lsin. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biringiz kuyov bo'libsiz, biringiz kelin, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz, qutlug' bo'lsin bu kun yoshlar, baxt visol to'ylaringiz. Azizlar, san'atkorlar chiroyli soz bilan kelin kuyovlar ota-onalar uchun tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yadilar. Bormikan dunyoda otadek, onadek shirin so'z, onalar otalar quyosh bo'lsa, farzandlarimiz bo'lsin yulduz deymiz. Yo'lingizga gul topolmay hali jonim, sizni qanday quvontiray onajonim, to'ylar qilib sevintiray otajonim deb ota-onalarimiz chiroyli qarsaklar chalib qo'yasizlar. Doimo boshimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin deymiz. Sog' bo'lingizlar onajonlarim, farzandlaringizning yaxshi kunlarini ko'rish sizlarga doimo nasib etsin deymiz. Azizlar, bugungi baxt va sog' kechamizni o'zbekona urf-odatimiz bo'lgan kelin salomlar bilan boshlaymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlarga esa kelin salomlari muborak bo'lsin deymiz. Kelin salom aytamiz, avval Xudoga salom. Kelin salom aytamiz, momo havoga salom. Kelin salom aytamiz, payg'ambarlar uchun 3 marta salom bo'lsin. Payg'ambarlarga salom bo'lsin kelinaymiz. Jang namozi qo'lida, Makka tillo yo'lida. Kelin salom, assalom, bobojonlarimiz uchun kelindan salomi. Og'zida bir tishi yo'q, birov bilan ishi yo'q. Manglay sochi qo'qigani, xoli bilan to'qigani. Kelin salom, assalom, mamajonlarimiz uchun kelindan salom. Dangillatib to'y yurgan, mangillatib qo'y so'ygan. Kelin salom, assalom, akajonlarimiz uchun kelindan salomi. O'g'il tug'ib kerilgan, sevqig'ali berilgan, bozorma bozor yugurgan, kelinga sarpo qidirgan. Kelin salom, assalom, qaynona jonisi uchun 3 marta salom bo'lsin qarsaklaringiz bilan azizlari. Qaynona jonisini ataylangan Turkmanistondan kelgan keltirgan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Qaynona jonisi marhamat. Kelinoyimizning borib qo'llariga oltin uzuklarimizni Turkmanistondan olib kelgan rossiyskiy uzuklarimizni taqib qo'yamiz. Qarsaklaringiz bilan azizlari. Baxtdan qochirib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarda yurib, charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib, baxtli hayot kechiringizlar. Baxtli bo'lingizlar deymiz yana bir bor azizlar. Oltin uzuklar muborak bo'lsin deymiz. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati bizdan degani. Kelin salom, assalom, qaynog'a jonlariga egilib turib 3 marta salomi. Beqasam to'nlar yarashgani, to'y kamiga qarashgani. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning tog'ajonlari uchun, Hasan tog'asi borib tog'alari sizlar uchun salom bo'lsin. Tog'ajonlar uchun qarsaklar bo'lsin azizlari. Chaynakda choyning shammasi, aylansinda ammasi. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning ammajonlari uchun salom bo'lsin. Yuzlarida xoli bor, lablarida boli bor. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning xolajonlari uchun 3 marta salom bo'lsin. Ammajonlar, xolajonlar uchun chiroyli qarsaklar bo'lsin azizlari. Kastimishimlar yarashgani, to'yda qizlar talashgani. Kelin salom, assalom, kuyov jo'ralarimiz uchun salom bo'lsin. Kuyov jo'ralar, kelin salomlar muborak bo'lsin barchalaringizga. Baland tufli poshnasi, kuyovto'raning oshnasi. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramizning shuda tuzilib turgan do'stlari uchun yana bir bora salom bo'lsin. Qarsaklar bilan azizlari. Bo'lam, bo'lam, bo'laman. Bo'lam kelsa kulaman. Bo'lam to'ylar qilganda yugurib xizmat qilaman deb kuyovto'ramizning bo'lajonlari uchun kelindan salom. Chol devoridan qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Kelin salom, assalom, qo'shnijonlar uchun Mog'donni elimizning to'yga qatnashib o'tirgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar uchun salom bo'lsin. Endi esa kuyovto'ramiz uchun salom bo'ladi. Albatta kuyovto'ramizga qarab turamiz. Kelinoyimiz baland uyning jomidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning sardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom, assalom, kuyovto'ramiz uchun qarsaklar chaling do'stlari. 3 marta salom bo'lsin. Barakalla, kuyovto'ramizdan iltimos qilamiz. Kelinoyimizning oydek chiroyli yuzlarini ochib qo'yishini so'raymiz. Bor ro'molini boshimdan, silolasini ko'rsinlar. Kelin bo'lgan oy qizning oy jamolini ko'rsinlar. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka boy ekan. Sevib sevilgan yurak kuyovto'ramizga toy ekan deymiz. Oppoq libos ichida xir bo'libsan kelinchak, nurli kecha ichida nur bo'libsan kelinchak. Azizlar, endi davrani kengroq olamizda, kelin-kuyovlarimizni davramizga vals soziga, baxt soziga chorlab qolamiz. Sana. Sog' bo'lingizlar, baxtli bo'lingizlar deymiz azizlar. San'atkorlar soz bilan kelin-kuyovlarimizni bezatilgan dasturxonlariga o'tishlariga ruxsat beramiz. Tengi yo'q ayri bobo, shobash qaynar bobo. Elim, yurtim, vatanim, Turkmaniston yurtimdan salom. To'ylar qilib to'ymagan, to'y qilishni o'ylagan. Ey mehmondo'st o'zbek xalqim, assalomu alaykum. Assalom vatandoshlari, mohira qalam qoshlari, bahodirlar nodirlari, ulug' ishga qodirlari, musofir yurtda yurib, xizmat qilib yurganlari, dollar terib yurganlari, xizmatkorlar assalom, ijodkorlar assalom, san'atkorlar assalom. Shunday go'zal to'yni boshlagan otajonlar, onajonlar, akajonlar, opajonlar assalom deymiz. Assalomu alaykum qalbi qaynoq otaxonlar. Assalomu alaykum mehri daryo onaxonlar. Assalomu alaykum uzoq yo'lni yaqin qilib kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar. Xush kelibsizlar bugun Tag'ayevlar hamda Berdi-Nazarovlar xonadonining to'y dasturxoniga deymiz. Barcha to'yga kelgan aziz mehmon va mezbonlarga oyoqlaringizga hasonatlar deymiz. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni boshlab berish uchun, ochib berish uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kuyovto'ramizning bobojonisi Azim bobosini davramizga taklif etib qolamiz. Keling Azim bobosi kelib, to'yimizni chiroyli qilib ochib berishingizni iltimos qilamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlari bilan, hayot go'zali, shunday shirin damlar bilan erta-yu kech umringizga umr qo'shari. To'yning fayzi, to'yning ko'rki sizday bobojonlar bilan deb davramizga Azim bobosini taklif etamiz. Marhamat. Rahmat, ko'p yashangizlar. Assalomu alaykum aziz uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Men bugun Tag'ayevlar oilasida, oshnamiz To'lqinjonning oilasida nevaramiz Behruzjon bilan Buxoriy kelinlarimiz baxt to'y yaqin. Men bundan nihoyatda memnun, çok sevindim. Yoshlarning qo'shsa qarib baxtli bo'lmoqqa hammamiz begayibda quvonmoqlarimizga kelgan. Sog' bo'lsin. Shu bilan to'yni ham nasib bo'lsa og'zibirchilikda hammamiz birgalikda o'tkazmak muyassar qilsin. To'yni ham ochiq deymiz. G'ayrat qilamiz. Sog' bo'ling bobojonisi, sizga ham uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Doimo boshingiz to'ydan chiqmasin deb tilak tilab qolamiz. Aziz to'yga kelgan barcha mehmon va mezbonjonlar yana bir bora xush kelibsizlar deymiz. Mana bugun Tag'ayevlar hamda Berdi-Nazarovlar xonadonida baxtli to'y tantana bo'lar ekan. Bibisahat opamiz hamda To'lqin akalarimiz o'zlarining jajjigina farzandlari, o'g'illari bo'lgan Behruzjonning bir boshini qilar ekan. Albatta to'y egalariga to'ylar, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgan Berdi-Nazarovlar oilasi, Juma akamiz hamda Zarifaxon do'stimiz o'zlarining jajjigina qizlari bo'lgan Muniraxonni baxtli xonadoniga kuzatib qo'yar ekan. Bu to'y egalariga ham to'ylar, kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. Nasib bo'lsa Behruzjon sizning uyingizga kuyov emas, o'g'il bo'lib mehr berganlari rost bo'lsin deymiz azizlari. Marhamat kelin kuyovlar, sizlarga o'tirishga ruxsat beramiz. Qadahlarning sho'x jarangi olam aro ketdi bugun. Atirlarning mayin hidi dilni xandon etdi bugun. Hur elimning e'zozidan, muhabbatning sho'x sozidan ikki ko'ngil bir-biriga kelib sharaf tutdi bugun. Orzularning orzusiga ukajonim Behruzjon yetding bugun. Baxt to'yingda xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Aziz kelin-kuyovlar, men ham sizlarga tilayman olam olam baxt. farzand naqd, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tukanmas boylikni, $1000 oylikni, uchastkaning dadasini, mashinaning modasini, bilagi bo'yinlaringiz tillalarga, xonadonlaringiz farzandlarga, xarmoningiz g'alalarga to'lsin deb tilak tilayman. Ilohim baxtli bo'lingizlar. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan sevgi hech qachon arimasin. Umringiz asaldek uzoq bo'lsin-u, hayotingiz esa asal kabi shirin bo'lsin deb tilak tilayman. Bugun baxt uyingni tutibsan ekan, tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlariga, nurlarga to'lsin. G'ar ochilgan bog'da guling so'lmasin, gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Visol oqshomiga yetibsan ukajonim, tilagim shu senga malol kelmasin. Baxtli bo'lingizlar deymiz kelin kuyovlar. To'yga kelgan barcha aziz mehmonim, mezbonjonlar, sizlarga esa yana bora xush kayfiyatlar tilaymiz. Oldingizga qo'yilgan noz ne'matlardan yeb ichib turib, kelin kuyovlarning hamda to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz azizlari. Azizlar, chin qo'shiq har doim yuraklardan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni dilga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarimizni yorug' qilgan. Shunday ekan navbatni chin qo'shiq shaydolarimizga Turkmaniston bulbuli, Mog'donli shahrimizning bulbulgiya yosh san'atkori G'ayratjon Shernazarov bugun sizning xizmatingizda. Shu bilan birlikda Jo'shan studiyasi hamda Alisherjon ukamiz, dumonchi akalarimiz bugun sizning xizmatingizda azizlari. Baxshi derlar qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil xushini, ovozingni bulbul qilgin G'ayratjon, ko'tarib insonlar ko'ngil xushini. Qiz degani shunday go'zal oy bo'ladi, yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadah, Turkmaniston to'ylari shunday ajoyib ham zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi, kuyov to'ra kelinchakka jur bo'ladi. G'ayratjonim qo'shiq aytsa o'ynayvering, Mog'donlining to'ylari ajoyib ham zo'r bo'ladi deb navbatni xush ovoz san'atkorimiz G'ayratjon akamizga beramiz. Marhamat. Sog'indim seni bu akşam, isming yuragimga bosilgan muhr. Tariqi sog'indim seni bu akşam, isming yuragimga bosilgan muhr. Sen borki hayotim etadi davom, boringga shukrlar, boringga shukur, boringga shukrlar, boringga. Hamisha dil ardog'imda, boringga shukrlar, boringga shukur, boringga shukrlar, boringga shukur. Charchab dunyo tashvishlaridan, g'iybatdan, o'tmish-mishlaridan, kattalarning qilmishlaridan, bolalikka qaytgim keladi. Kattalarning qilmishlaridan, bolalikka qaytgim keladi. Ko'chalar titroq ketib, unutmadim zamonlar shirin. Boyjonim ko'nglidan kichik, bolalikka qaytgim keladi. To'xtamoni ko'plar dalada, onajonim aytgan g'alati. O'sa chiqadi, bolalikka qaytgim keladi. O'sa chiqadi, bolalikka Orhan. Mehmon yaxshi bo'lsa mezbon ko'payar. Mezbon yaxshi bo'lsa mehmon ko'payar. Mehmonu mezbonlar ko'paysa elda, shunday to'kin sochini to'ylar ko'payar. Azizlar, shunday to'kin sochini to'ylarimiz ko'payib yursin deymiz. Mehmonga sen dasturxoning bilan bor, yasagin shavkating shoning bilan bor. Dasturxon ochib to'y berar ekan, yaxshisi sevgining keraklarida begona bo'lsin. Sizni qanday ona dunyoda eng baxtli, mavlada yerimizda eng baxtli qaynona bo'lsin deymiz. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizlarning baxt visol kechangizga san'atkorlar shuv-shuv dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon mezbonjonlar esa shirin shakar so'zlari, dasta-dasta gullari, sovg'ayu salomlari bilan kelganlar. Shunday ekan azizlar, navbatni tabrik so'ziga beramiz. Bugun kelin-kuyovlarimizni tabriklash uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kelinoyimizning patronlariga so'z beramiz. Keling, kelinoyimiz Muniraxonning patronlari, so'z navbati, tabrik navbati sizlarga. Kelingizlar. Chinor soya bo'lsin ona boshiga, tollar singillariga harenchak bo'lsin. Kelinchaklarimiz yetsinlar momo yoshiga, qizaloqlarimiz esa kelinchak bo'lsin deymizda so'z navbatini patronlarimizga beramiz. Marhamat. Çok teşekkür ederim. Güzel geceler olsun. Biz kardeşime, kardeşime, değerli aileme, çok teşekkür ederim. Bizleri de aranıza aldınız, davet ettiniz. Toydu kutlav jarınızlar. Çok mutluyuz. Çok güzel. Toydu tebrikler jarınızı. Yüce Allah'tan iki güzel kardeşime bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Önce sağlık diliyorum. Onlara, ailelerine çok değerli, çok mutlu olacaklarına eminim. Allah size mesut etsin. Niyaz etsin. Çok teşekkür ederim. Bravo, teşekkür ederiz. Güzel Türkiye'mize hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz inşallah. Beyruz kardeşimize ve gelin hanıma ömür boyu mutluluklar diliyorum ben de. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ederiz size de. Sanatkarım chiroyli so'z bo'lsin. Patronlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni qabul aylanganlarimiz. Barakalla. Sağ olun, salomat bo'linglar deymiz azizlar. Sağ olun, teşekkür ederiz. Nadiramiz. Sağ olun. Davlat ortingizdan ergashib yursin, do'stlar arimasin kashonangizdan. Azizlar, yana shunday ajoyib so'z navbatini, tabrik navbatini kelinoyimizning bo'lajonlari Mohira bo'lasi, Xolgul xolasining qizlari Mohiraxon so'z navbati, tabrik navbati sizlarga. Kelingizlar bo'lajonlar, so'z navbati sizlarga bo'lsin. Soy suyi jimmiri jimmiri, soyalar etmas bir. Sen bo'ladigan baxtila Mohiraxonim bir umr deb so'z navbatini Mohiraxon bo'lasiga beramiz. San'atkorlar chiroyli so'z bilan to'y egalarini davramizga taklif etib qolamiz. Bo'lajonlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni qabul aylang. Barakalla to'y egalari. Zarifaxon, kelingizlar, Juma akamiz, davramiz sizlar uchun bo'lsin. Sovg'alar muborak bo'lsin. To'kiyib belni mahkam bog'lagan. Akajonim to'yi muborak bo'lsin. Barakalla, sovg'alar muborak bo'lsin, bo'lajonlar. Doimo shunday to'ylar. Sovg'alarni qabul aylang. Sog' bo'linglar, sizlarga baxtlaymiz. Tug'ilgan bo'lsangiz, azizlar, barcha barchasi yangraydi. Go'zal osmonlarga qo'shig'in qo'shib, g'ayratjon kuylaydi beyormon. To'ylarda jo'shurib qo'shiqlar bilan qo'shiqlar mast etar sizni beyormon. Shuh-shuh qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolari bilan G'ayratjon akalarimiz kuylaydi beyormon. Rahmat. We'll Yürekten Самая красивая, ты шоколадка, зайка моя. Танцуй, давай танцуй. Ты моя самая красивая, ты шоколадка, зайка моя. Танцуй, давай танцуй. Моя королева, ты моя королева. Эта песня для тебя. Танцуй, нежная моя, моя королева. Ты моя королева. Эта песня для тебя. Танцуй, нежная моя, моя. Tursam sana, qaşını qaqdın bana, iltimos kelib mana, yanımda o'ynasana. Qarab tursam sana, qaşını qaqdın bana, iltimos kelib mana, yanımda o'ynasana. O'ynaganlarni qaratar, sirli o'yinlar yaratar, aqllaringni taratar, nafsini o'ynarsan. O'ynaganlarni qaratar, sirli o'yinlar yaratar, aqllaringni taratar, erkin o'ynarsan. Uçma uçma gözlerin gözlerin seni. Açma açma sözlerin sıçma sıçma ellerin. Uçma uçma gözlerin gözlerin seni. Oynaganları karatıp sınır oyunlar yaratıp atırlarını taratıp aslanım oynasın. Oynaganları karatıp sınır oyunlar yaratıp atırlarını taratıp aslanım oynasın. Yeah! Gözümden uykular kaçtı, hıyanet gözlerimle açtı. Sezmedim bu yoldan karaştı, geçirmez ben bu bağlı taştı. Gözümden uykularım kaçtı, hıyanet gözlerimle açtı. Sezmedim bu yoldan karaştı, geçirmez ben bu bağlı taştı. Ah bana yar etti hıyanet, kılamam ben indi nefret. Onu benden soramamlar, yürürken umda diyanet. Bana yar etti hıyanet, kılamam ben indi nefret. Onu benden soramamlar, yürürken umda diyanet. Yeah! Yatadı külde birler, kalmadı işkı muhabbet. Kılanandan endi nefret, bana yar etti hıyanet. Yatadı külde birler, kalmadı işkı muhabbet. Kılanandan endi nefret, bana yar etti hıyanet. Ah bana yar etti hıyanet, kılamam endi nefret. Onu benden soramamlar, yok iken onda diyanet. Bana yar etti hıyanet, kılamam endi nefret. Onu benden soramamlar, yok iken onda Captiva. Urganchdan shumanimcha Xiva. 92 nomer, qap-qora hamma yer. Göz oldimdan ketmaydi shundan beri. Bu qiz keldi красиво, minib keldi Captiva. Urganchdan shumanimcha Xiva. 92 nomer, qap-qora hamma yer. Göz oldimdan ketmaydi shundan beri. Saçları, saçları, güzel kalem kaşları. Captiva minadi zamanımız kızları. Saçları, saçları, güzel kalem kaşları. Captiva minadi zamanımız kızları. Kızlar çok git, senin oldun yokşunu nahot gir. Kim oldun rastlana, seninle gomez sana. Yürek mende kattı dedi taşlarına. Başka çeken pahot git, kızlar çok git, senin oldun yokşunu nahot gir. Kim oldun rastlana, seninle gomez sana. Yürek mende kattı dedi taşlarına. Saçları, saçları, güzel kalan kaşları. Captiva, nedir zamanımız kızları. Saçları, saçları, güzel kalan kaşları. Captiva, nedir zamanımız kızları. Saçları, güzel kalan kaşları. Captiva, nedir zamanımız kızları. Saçları, saçları, güzel kalan kaşları. Captiva, nedir zamanımız kızları. Serveri Firuze yakınsan qaysi kon gavhari. Sana bende olubdur qisnolimda bari. O'zing solding qalbima gitma yuzimdan nari. Kimni sevar yorsan so'zlamay bari. Mana bir baq baq, mana bir baq baq, mana bir baq baq baq, mana bir baq baq. Boshi ko'p ekan, birini chak-chak, boshi qora, ko'zlari qora. Qalbimni ochdim, mana qara, yoningda turibman mana mana. Buncha g'ayrat sana, g'ayra-g'ayratdan bora. Onajonim sen bana, g'ayra-g'ayratdan bora. Shirin zamonim sen bana, g'ayra-g'ayratdan bora. Onajonim sen bana, g'ayra-g'ayratdan bora. Shirin zamonim sen bana. Jonimga bordim bir kecha, qadam bosdim ostagina. Jonim yotirmas uyquda, tushdim eshik astagina. Yana kirdim ovchi kecha, ayrim bo'ladim oldimgacha. Kirdim yana manzayli ko'cha, ajoyib bo'ladim tonggacha. G'ayra-g'ayradan bora, onajonim sen bana. G'ayra-g'ayradan bora, shirin zamonim sen bana. G'ayra-g'ayradan bora, onajonim sen bana. G'ayra-g'ayradan bora, shirin zamonim sen bana. Nega qizlar bo'ladi, doim o'qiladi, ayrim qizlar shunday taroziga soladi. Oyim joyga kelgan, ro'zg'or boshqa bo'ladi, agar tilga to'lmasa, seni surib bo'lma, meni surib bo'lma. Onlar ishganda keling, tagina tushganda keling, orqasida chinjamalar, berina tushganda keling. Yerga tamaydigan, yana tamaydigan, ayolga aytsang, unga tushganda keling. G'ayra-g'ayradan bora, onajonim sen bana. G'ayra-g'ayradan bora, shirin zamonim sen bana. G'ayra-g'ayradan bora, onajonim sen bana. G'ayra-g'ayradan bora, shirin zamonim sen bana. Sexy. tanıştım. Seninle bugün çok kusarmasın. Geç oldu, temiz oldu, geçmişimin kalması. Yıkadı günahlarımda benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımda benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Her şeyin hastamım, yapmaya çalıştım. Yazdım, kıştım, bir de yanına yakıştım. Dünümle bugün can çiçek kuzarması. Geç oldu, temiz oldu, geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımda benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımda benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yaşlar saçlara, ay inan kaşlara, süzle oldu da kara. Doyamadım. Sütten akıl gel bana, bir çıkar ki meydana. Gel de uyma şeytana, bak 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 duramadım. Yine ben dedim, aynada bakıştım. Yine ben miyim, kendimle tanıştım. Dünümle bugünüm can çeker kusarmasın. Gece oldu, temiz oldu, geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımda benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımda benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yarışlar saçlara, hayır ya kaşlara, süzle bal dudaklara. Doyamadım. Sütten akor gerdana, bir çıkar ki meydana. Gel de uyuma şeytana, bak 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 duramadım. Жүрегімнің ешігін қағып тұрма аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қалығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе, елде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе. Жүрегімнің ешігін қағып тұрма аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Көңілмесін моншақ боп көздеріңнен жас. Артық көріп мен сені өзгегеннен рас. Күттім ай күттім мен, махаббатта күттірген. Білмедім не ұтылдым, білмедім не ұттым мен. Менде қандай бар мына, хабарай бір бар мына. Мен тағы да жеп тұрмын жүрегімнің алдында. Жүрегімнің ешігін қағып тұрмын аш аш. Бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Сүйгілмесең моншақ боп көздеріңнен жас жас. Артық көріп мен сені өзгегеннен рас рас. Сынайын деп едім, мағалайын деп едім, сен бағыма жеп едің. Менде қандай бар күнә, хабарлай бір бар күнә. Мен тағы да жеп тұрмын жүрегімнің алдында. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, алмығып қалсын дейсің бе, жалығып қалсын дейсің бе, елде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе. Aç gömleği gel, silah durma gel başkaları sen. Taşla şimdi sen taşlamalı gel, başka gel gel eline sarı sen. Gölge sen hem tam oynamalı gel. Siz bilan dans etjek, ilerletjek, sarı gök yetjek, men eletjek, siz bilan dans etjek. Bolam oltu yürek yeke seretjek, elini dörtjek, dans bol öğretjek. Bolmasa oturları taşına seretjek, geri düdük, bilen bulur kök. Yekecesini üçün yediri dörtjek. Ye, yine de patlan, bir de şartlan. Sana diyecek yok saklan. Ye, hani kuratlan, kolunu tatlan. Birbirine dansa atlan, İlk hareketli, birbirine betsen. Şu yapışan düşüşmeye sonlara cebetsen. Bak yok aracımı kıymaya yetmen. Bu dansa dedikler seni hareket. Sağ olun. Yaxshi. Do'stim, do'stim, sog'indingmi, sog'indingmi bolalikni? Ey do'stim, do'stim, sog'indirdi, sog'indirdi bolalikni. Sanatkarları, sağ olun bandamızın içleri. Baxtning gullariga ko'milib yashang, sevgi sharobiga cho'milib yashang. Siz shunday yashang, baxtli yashang. Azizlar, doimo bir-biringizni sevib, sevilib yashang. Ushbu uyning ahli quvonchi ham taxtisiz. To'y qilgan insonlar qarang qanday baxtlisiz. To'y davrida hamisha olam taxtli bo'laylik. To'y qilgan insonlarga azizlar bitta chiroyli qarsak chalaylik. To'y boshlagan jonajonlar xormanglar. To'y boshlagan mehribonlar xormanglar. Har bir uyda o'yin kulgi to'y bo'lsin. Boshlagan to'yingiz muborak bo'lsin. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechangizga kelin-kuyovlarni chiroyli qilib tabriklash uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kelinoyimizning Sayyoraxon opasi hamda Ravshan akalaridan tabrik so'zini eshitamiz. Kelingizlar opajonlar, akajonlar, so'z navbati, tabrik navbati sizlarga. Yeganingiz qo'y bo'lsin, ko'rganingiz to'y bo'lsin. Ota-onalarimiz bosh bo'lsin, do'stlarimiz yo'ldosh bo'lsin. Neki yaxshi niyat qilgan bo'lsangiz azizlar, barchasi bardosh bo'lsin deymizda. So'z navbatini, tabrik navbatini Sayyaraxon opasiga hamda Ravshon akalariga so'z beramiz. Marhamat. Mana bugun kuyovimiz Behruz amaki mineralarning to'yida o'tirar ekanman. Men bu ikki yoshga yosh baxt, umr, jon sog'lik tilayman. Butun umr baxtli bo'ling. Bernazarlarning otidan katta va kichkina padarkamizni topshirishga ruxsat bersangiz, baxt tilayman Bernazarlarning otidan. Barakalla san'atkorlar, so'z bilan sovg'alar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlar uchun ataylanggan sovg'alarimiz, oltin uzuklarimiz muborak bo'lsin deymiz. Barakalla topshirib qolasizlar azizlar. Barakalla. Sovg'alarni topshirib qo'yamiz opajonlar, Ravshan akajonimiz ataylangan sovg'alar davramizga keltirilsin. Barakalla kelin-kuyovlar, oltin uzuklar muborak bo'lsin deymiz. Kelinoyimizning onajonisi, opajonlari nomidan tayyorlangan sovg'alar. To'y egalari marhamat davramizga sizlarni marhamat. Zarifaxon, marhamat davramız sizlar uchun. Kelinlarimiz oltin uzuklar muborak bo'lsin. Zarifaxon to'ylar, kuyovlari muborak bo'lsin deymiz. Keling to'y egalari. Juma akamiz, Zarifaxon do'stimiz, kursdosh do'stimiz, sovg'alar muborak bo'lsin. Azizlar, sovg'alaringiz yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda qaytsin deymiz. To'y egalariga to'ylar, sovg'alar muborak bo'lsin deymiz azizlar. Sevgini yashirmayin, jumlai jahon bilsin. Ochsin ko'ngil torini, baxt degan tilsin. Egilmagan boshingiz Behruzjon degi bilsin. Farishtaday, malikaday kelinoyimizga ko'z tegmasin. Qator-qator tillalari bo'yningizni egmasin. Alpomishday yigitimiz Behruzjonga ko'z tegmasin deymiz azizlar. Aziz to'yga kelgan mehmonim mezbonjonlar, mana bugun to'yimizning juda ham chiroyli o'tishlari uchun to'y egalari nomidan importni turistga ko'ylaklar hamda ro'mollar davramizga prizga tashlandi. Yana shunday ajoyib prizlardan kelinoyimizning Zamiraxon ammasi nomidan ham 4 ta ro'mol 100 lira priz tashladi. Sog' bo'ling ammajonlar, sovg'alaringiz, prizlaringiz nasib bo'lsa yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda qaytsin deymiz. Kelin-kuyovlar sizlarga o'tirishga ruxsat beramiz. Sovg'alar, san'atkorlar chiroyli soz bo'lsin. Oilasi nomidan kelinoyimizning tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Onajonisi nomidan, akalari va singillar nomidan tayyorlangan sovg'alar muborak bo'lsin. Sevgilari doim bor bo'lsin. Men yer sevib sevgi gashtini, biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari to'rtta bo'lsin, u to'rtta bo'lsin, yana qizlari deb yaxshi tilaklar bilan azizlar davramizga kelin-kuyovlarning Tojikistonda o'qigan kursdosh do'stlariga so'z beramiz. Kelingizlar, kursdosh do'stlari, so'z navbati, tabrik navbati do'stlariga. Do'stim ko'p dema, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi, yomon so'zlar aytmaydi, chin do'stini sotmaydigan kursdosh do'stlariga so'z beramiz. Marhamat. Munira Behruz, sizlarni tabriklayman. Nasib bo'lsa umr bo'yi baxtli bo'linglar. Inshaalloh Allohning qizlari bo'lsin. Tojikistondagi kursdosh do'stlarim otidan shuni qo'shishga so'z berganimiz uchun. San'atkorlar chiroyli so'z bilan kursdosh do'stlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni qabul eting. Sizlarga ham shunday yaxshi kunlar, tunlar nasib etsin. Nasib bo'lsa, kelmaymiz, sizlarning to'ylaringizda ham xizmatda bo'lsin deymiz. Baxtli bo'lsin deb beradi. Do'stlik o'zi bir shisha, sizni aslo buzolmas. Do'stligingiz chin bo'lsa, uni hech kim buzolmas. Do'stligingiz chin bo'lsin, abadiy bo'lsin do'stlari. Sizlarning ham ezgulikka intilgan qalbingiz hech qachon zavol ko'rmasin. Sog' bo'lingizlar do'stlari. Azizlar, endi esa davramiz o'yinchilarini prizlarga taklif etib qolamiz. Sabohatxon singlimiz, Jumagul, Xosiyat kelmanimizning onajonisining sinfdosh do'stlari, mening kursdosh do'stlarim, davramiz sizlar uchun. Sabohat, Jumagul, Xosiyat, Malika, Guljohon, Zulfiya. Kelingizlar, davramiz sizlar uchun. O'ynab qo'yingizlar. Sabohat, Jumagul, Xosiyat, Malika, Guljohon, Zulfiya. Ismoil bilan tushib. Kelmayimizning sinfdosh do'stlari Daston, Mohira davramiz sizlar uchun. Yana shunday o'yinchilarimizdan Sayyaraxon singlimiz, Husniddin akamiz, Ilhom ukalarimiz davramiz sizlar uchun bo'lsin, o'ynab olingizlar. Sayyora, Husniddin, Ilhom, Daston, Mohira. Do'stlariga beramiz. Behruzjon do'sti, Bahodir Madin Media studiyasining ishkari Bahodirjon video kamerachi akamiz, Sunnat, Shakir, Sanjar, Ruslan ukalarimiz hamda kelin-kuyovlarning kursdosh do'stlari Siroj, Dilafruz, Ozod ukamiz davramiz sizlar uchun. Hop! Kelinoyimizning Xonluvay akasi ham nomidan ham 100 lira prizimiz bor azizlar. Davramiz o'yinchilari chiroyli qilib o'ynangizlar, prizlar sizlar uchun bo'lsin. Azizlar, yana shunday tabrik so'zini kelinoyimiz Muniraxonning kursdosh do'stlaridan eshitamiz. Kelingizlar Dastonjon, Ro'shanaxon kursdoshlari, so'z navbati, tabrik navbati sizlarga. Axtarib topganing bitta so'z bo'lsa, do'st deya atalur u so'zning nomi. Aslida baxtlar do'stlar do'stiga, men ham baxt tilayman Behruzjon, Muniraxon sizga deb kursdosh do'stlarni. Kelingizlar, so'z navbati sizlarga. Sinfdosh do'stlarim Muniraxonning yigitlarimiz Dastonjon, Ro'shanaxon, kelingizlar, so'z navbati sizlarga. Baxt uyidan kelin kuyov kulib chiqdi. Ahdi vafo quvonchiga to'lib chiqdi. Qiz yigitlar o'rtasida hayyo bilan ikkalasi shirin xayol surib chiqdi. Bir lahzada yetib bo'lma to'yxonaga, kelin qadam qo'ydi aziz ostonaga. Payandozini bosib keldi kelin salom, ta'zim ila qaynatayu qaynonaga. Kelinchakka yangi uyda bo'lish qiyin, oilaning tartibini bilish qiyin. O'rganguncha sinar qancha idish tovoq, qaltiramay kelinchak ish qilish qiyin. Idish tovoq sinsa mayli topiladi, mehr sinsa mehr o'ti yopiladi. Shirin so'zdan qaynatayu qaynonalar kelin mehri kundan kunga ochiladi deb so'z navbatini Doston akamizga beramiz. Ro'shanaxon, keling. Sinfdosh do'stlari, so'z navbati sizlarga. Kuttirmasdan kelingizlar azizlar. Sinfdosh do'stlari kelinoyimizning Ro'shanaxon, Daston, davramiz sizlarni kutmoqda azizlar. Sevgining kaliti qo'lingda bo'lsa, barmoqqa ildirib o'ynama uni. Mabodo bemahol yo'qolib qolsa, boshqasi bordi deb o'ylama uni. Do'stim Munira, Behruz, sizlarga uzoq umr, jon sog'lik tilayman. Ve dostlarım adından altın bileklik sovg'amni qabul etib, baxtli bo'linglar. Sinfdosh do'stlarim, kelingizlar. San'atkorlar so'z bo'lsin, sinfdoshlar nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Hamma. Hoppa. Kelingizlar sinfdoshlari, sovg'alarni qabul aylab kelinglar. Hop. Sinfdoshlari, turmushimin maylig'isiz barsizi, yuragimin perdesining tarsizi, boshima liderlarimin nursiz, aziz mehribanlarim, klassdoshlarim, bu turmushim oq yo'lima tushsangiz, qiyinimdan hamzor manzillardan oshsangiz, shunda da siz menga ta'matlarsiniz. Ey mening mehribon klassdoshlarim! Klassdosh do'stlarim, sog' bo'ling, salomat bo'ling azizlar. Endi esa navbatni xush ovoz san'atkorlarimizga beramiz. Davramizga sizlarni raqsga chorlab qolamiz azizlar. Baxshi derlar qo'shiq aytgan kishini, qo'ndirib qo'liga ko'ngil hushini, ovozingni bulbul qilgin g'ayratjoni, ko'tarib insonlar ko'ngil hushini. Yayramoqda kuy navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang azizlar, davramizga, raqsga, prizlarga marhabo. Geceler, ah geceler, sana yetemem de bizim geceler. Geceler, geceler, ah geceler, sensiz yaşam olmaz ayrı geceler. Geceler, geceler, ah geceler, sabah zamanı bir düşünceler. Geceler, geceler, ah geceler, sensiz yaşam olmaz ayrı geceler. Hayrana hayrana, oldum hayrana. Türkiye Dubai'de oldum sana. Geceler geceler, ah geceler, baba azaplandı bir düşünceler. Geceler geceler, ah geceler, sensiz yaşam olmaz ayrı geceler. Geceler, geceler, ay geceler, sensiz yaşam olmaz ayrı geceler. Kıstaslar kalmadı. Целовать тебя, крепко-крепко обнимать. И любовь, и сон, я тебя найду, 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 крепко обниму. Буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. Ой, любовь моя, счастье, что ты со мной, в мечтах и сон. Я тебя увидел, не молилась там я, но не жить ты в тебя, если я не глаза, потеряла навсегда. И любовь, и сон, я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. И сон, я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. И сон, я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. Я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя, крепко-крепко обнимать. И любовь, и сон, я тебя найду, крепко обниму, буду нежно целовать. И любовь, и сон, я тебя найду, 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 крепко обниму, буду нежно целовать, целовать тебя. Manimcha yo'q. 92 nomer, qop-qora hammayir, ko'z oldimdan ketmaydi shundan beri. Sochlari, sochlari, go'zal qalam qoshlari, Captiva minadi zamonimiz qizlari. Sochlari, sochlari, go'zal qalam qoshlari, Captiva minadi zamonimiz qizlari. So'zlashlari ko'pki, sevib qoldim men shuni nahotki. Chiroyli rostona, Selena Gomezsan, yurak menda qattiq toshxona. Boshqacha kim pahotki, so'zlashlari ko'pki, sevib qoldim men shuni nahotki. Chiroyli rostona, Selena Gomezsan, yurak menda qattiq toshxona. Sochlari, sochlari, go'zal qalam qoshlari, Captiva minadi zamonimiz qizlari. Sochlari, sochlari, go'zal qalam qoshlari, Captiva minadi zamonimiz qizlari. Güzel kalan kaşları, Captiva minadi zamanımız kızları. Saçları, saçları, güzel kalan kaşları, Captiva minadi zamanımız kızları. Saçları, saçları, güzel kalan kaşları, Captiva minadi zamanımız kızları. Çok kızlar, vatanın gülü sizler, barno yigit, çok kızlar, zamanında ozod qush, davraga tush, davraga tush, zamanında ozod qush, davraga tush, davraga tush. Tojikiston qiz do'stlari hurmatida Kuylay tush, davraga tush, davraga tush. Chalib torim, kuylay tush, davraga tush, davraga tush. Vatanim guli, Sizlar, Barno yigit sho'x qizlar, vatanim guli sizlar, Barno yigit sho'x qizlar, zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush, zamonamda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Canonga bordim bir kecha, sonni jonim ne kecha, yurakda nurli sho'xcha, oshig'i ko'p ekan bir necha chacha, qoshi qora, ko'zlari qora, qalbimni ochdim mana qara, yo'lingda turibman mana mana, ko'chalar go'zal go'zal sona, g'ayra g'ayra dam badam, olam jonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, shirin zabonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, olam jonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, shirin zabonim sen mana. Canonga bordim bir kecha, qadrim bosib ostagina, jononga bormas uyquda, chiqdim eshik astagina, yana keldim oq shu kecha, qarang quvladi mani tonggacha, keldim yana mamlaylar ko'cha, qarang quvladi tonggacha, g'ayra g'ayra dam badam, onam jonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, shirin zabonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, onam jonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, shirin zabonim sen mana. Nega qizlar bunaqa doirada bo'ladi, ayrim qizlar shunaqa to'g'ri bo'ladi. Ayrim joyga degan Ona tushganda galing, tagina tushganda galing, orqa sochi jamalak, beliga tushganda galing, galimni qamak inon, galimni qamak inon, ayolga aytsangiz qo'lga tushganda galing. G'ayra g'ayra dam badam, onam jonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, shirin zabonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, onam jonim sen mana, g'ayra g'ayra dam badam, shirin zabonim sen mana. Başımda, gencimleri kaşımda, karı başımda, gencimleri kaşımda, gözü nice yaşında, şu kız nice yaşında, kaygılar başımda, kaygılar başımda. Su geldi başımda, değirmenin başında, su geldi başımda, değirmenin başında, erkeğine gaylasın, erkeğine gaylasın, göz gülenli yaşında, göz gülenli yaşında. Bir uşak var harfında, oratalla, güler yerler koymaz onda, oratalla, yüreğime caylamadı, oratalla, gece geldim aynaladı, oratalla, alak şeker atalla, şeker şeker atalla, alak şeker atalla, şeker şeker atalla. Şeker Sherik bo'lasizlar delarmaydilar. Oqlarimdek oq yolg'iz, faqat naydilar. Dardga sherik bo'lasizlar delarmaydilar. Oqlarimdek oq yolg'iz, faqat naydilar. Sherik bo'lasizlar delarmaydilar. Oqlarimdek oq yolg'iz, faqat naydilar. Dardga sherik bo'lasizlar delarmaydilar. Oqlarimdek oq yolg'iz, faqat naydilar. Qizlar, oyoqlaringizga sog'liq tilaymiz, Bahodirjon. Visol qo'shig'ini bitganda qalam xonanda kuylasin sidqi vafoni. Do'sti qadrdonlar, bo'ling bu oqshom nikoh baxt kechamizning aziz mehmoni. Azizlari, bugungi baxt visol kechamizning juda ham chiroyli o'tishlari uchun kuyov to'ramizning Tojikistonda birga o'qigan kursdosh akajonisi Qoplonbek akasi nomidan davramiz o'yinchilariga 200 lira priz tashlandi azizlar. Albatta Qoplonbek akamizning prizlarini Dilafruz hamda Ozodjon akalarimizga taqdim etamiz. San'atkorlar chiroyli soz bo'lsa, Dilafruzjon hamda Ozod kursdoshlari 100 liradan super prizlar sizlar uchun. Ozod! Ozod Dilafruz uchun 100 liradan o'ynab olinglar. Ozodjon! Hayda Ozod! Azizlar, yana shunday kuyovtaramizning tog'alari Zafarjon tog'asi nomidan ham davramiz o'yinchilariga 400 lira priz tashlandi. Albatta bu prizlarimiz Malikaxon opasiga 100 lira, Zuhra yangasiga 100 lira, Barno ammasiga 100 lira, Barno opasiga 100 lira. Super prizlar sizlar uchun bo'lsin, o'ynab olingizlar. Malika opasi, Zuhra yangasi, Barno ammasi, Barno opasi. O'ynab olingizlar, o'yna gulgina o'yna, javob dilgina o'yna. Kokillaring silkitib, Barno xonim sen o'yna. Malika, Zuhra, Barno, Barno. Barakada 100 liradan super prizlar sizlar uchun. O'ynab olingizlar. Barno opasi, Barno opasi, Barno ammasi, Barno opasi. Rushona yangasi. Rushona bormi davramizda o'ynab olamiz. Rushona. Hop. Rushona xonim prizlar sizlar uchun. Yana shunday ajoyib prizlarimiz kuyovtaramizning Mansur tog'asidan ham 100 lira prizimiz bor azizlar. Guldasta yangasi uchun. Guldasta Rushona kelingizlar. Prizlar sizlar uchun bo'lsin, san'atkorlar soz biladi. Guldasta yangasi Rushonaxon singlimiz o'ynab olingizlar, kelingizlar. Hop! Barakalla o'yinchilarimiz, kelingizlar, kuttirmasdan. Rushona. Hop! Guldasta. Barakalla o'yinchilarimiz, super prizlari Rushona uchun 200 lira prizimiz bor azizlar. Barakalla. Yana ham shunday ajoyib prizlarimiz azizlar. Rushona kelmadimi? Rushona kelsin. Shohrux tog'asi Bekish ukamiz. Mana shu yerda Bekish ukamiz bor edi. Ko'ylak prizlarimiz bor. Gulmurza akamiz, Rushona, Fatma, O'ktam. Kelingizlar, prizlar sizlar uchun bo'lsin. Shohrux tog'asi Bekish, Gulmurza akamiz, Rushona, Fatma, O'ktam. Hop, hop, hop. Bekish tog'asi, Bekish. O'ynab olingizlar, yigitlarimiz. O'ktam. Barakalla sog' o'yinchilarimiz. Bekish ukamiz bormi davramizda? Keling Bekish ukamiz. Azizlar, endi esa kelin-kuyovlarimizni davramizga taklif etsakda, so'z navbatini do'stlarimizga bersak, So'z navbati kuyovtaramizning sinfdosh do'stlari bo'lsa kerak. Kelingizlar do'stlar. So'z navbati, tabrik navbati. Kuyovtaramizning parallel sinfdosh do'stlarimi? So'z navbati sizlarga, kelingizlar do'stlar. Kelin kuyovlarimizni davramizga olamiz. Kelin kuyovlar uchun ataylangan shirinliklar ham tayyorlanmoqda. So'z navbatini, tabrik navbatini do'stlariga beramiz. Do'st didorini ko'rmoq do'stlik davomi. Do'st bo'lmasa qayerda yurak armoni. Sinfdosh do'stlari kelingizlar, so'z navbati sizlarga. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsiz, xush ko'rdik. Bugun do'stim Behruz va kelinimiz Mo'yinlarning nikoh to'ylari ekan, ularni chin qalbimdan tabriklaymiz. Ularda hayotida tinchlik, xotirjamlik, fayz baraka oilasida ayrilmasin. Aziz do'stlar, karam qissa qilaman va navbatdagi she'rim bilan tabriklayman. Qarshimda turgan kelin kuyovlar, bolaligi esga olsin keksalar, bahorga ko'milsa bizni tomonlar, men do'stimga baxtlar tilarman. Yashasin, yashasin, yashasin hayotiga asla chinmay, zarbalar qahridan sinmay bukilmay, yoshlar oqsa ko'zni kuydirmay, men kelin kuyovga baxtlar tilarman. Sevolsam xunukni bir go'zal kabi, qalbimga tutashsa har inson qalbi, shoirlik bu umrim maktabi, men kelin kuyovga baxtlar tilarman. Marhamat. Bir murtoshlar shu Xudoy ko'rib so'frab toyim bo'lmasinlar. Hamma kunda shu unisni safra bermayotgan iltimos qilaman. Hamma xohish sizlardan. Eslamaydi dema yodimdasan, jon do'stimsan, tanamdagi jonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymay meni doim yodimdasan. Do'stim deding dunyo ne'matlari sarob, do'st bo'lmaydi bilsang sharob yoki janon. Qayda bo'lsang hamki bo'lgin sog' u omon. Mening do'stim, mening do'stim, qo'rqma do'stim, moli dunyo kelar ketar. Yolg'onchida hamma yaxshi yomon o'tar. Halol yurgan do'stlar murodiga yetar. Mening do'stim, mening do'stim, qo'rqma do'stim, moli dunyo kelar ketar. Yolg'onchida hamma yaxshi yomon o'tar. Halol yurgan do'stlar murodiga yetar. Mening do'stim, mening do'stim. Behruz baxtli bo'l, baxtli. Kelin-kuyovlar marhamat, davramiz sizlar uchun. Yana so'zlaydigan do'stlari, kelin-kuyovlarning do'stlari bor bo'lsa, kelingizlar, so'z navbati yana sizlarga. Dunyomizda 5 kunlik, unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir pullik, mehr istaydi yurak. Yolg'izlik xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda shunday ajoyib do'st kerak. Do'stlari gaplaydiganlar, so'zlaydiganlar, tabriklaydiganlar bor bo'lsa kelib turasizlar. Kelinoyimizning dugonalari, kuyovtaramizning do'stlari. Albatta sizlar davramizga shirinliklarni, pastalarni taklif etamiz. Davramizni kengroq olaylik. Kelin-kuyovlar uchun atalangan shirinliklar davramizga keltirilsin azizlar. Davrani ochaylik do'stlarimizni. Chaman sarvi bo'ldi qatning niholi, yosman otadir zulfning shamoli. Boshingdan to oyoq baxtga o'ralding. Ko'zni qamashtirgan oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak. Kelinchakning baxtiyor husni muborak. Bu uyda falak yoz chirog'i bo'l seni. Yaxshi yomon kunda bir tog'i bo'l seni. Lütfi nazokatning vafo bobida yoringning yarashgan hamrohi bo'lsin deymizda davramizga pastalarni taqdim etamiz. Shirinliklar kelin-kuyovlar uchun bo'lsin. San'atkorlar soz bilan pastalari, shirinliklar davramizga keltirilsin azizlar. Oppoq libos kiyibsan, yoningda yor turibsan, yor yor bilan ostonaga asta qadam qo'yibsan. Qaynonangni onang bili, qaynog'angni otang bili. Baxtli hayot kechirgin xizmatida bo'lib zeb. Egilmagan boshingiz Behruzjon deb egilsin. Farishtaday, malikaday kelinoyimizga ko'z tegmasin deymiz. Shirinliklarni keltiramiz azizlar. Oppoq libos ichra kelin qomating, nikohingda yonar sevgi sovating. Baxtga aylandi kulgun hayoting, baxtginang muborak bo'lsin kelinchak. To'yingga tavlanib dildorlar keldi. Orzuing ushaldi do'st yorlar keldi. Shoningga kuy solib xushtorlar keldi. Bu kunga tantana to'ying muborak. Otang oq yo'l deydi boshingni silab, onang ostonangda turar baxtingni tilab. Uka singillaring qoldi ortingdan qarab, kelinchak tushgani uying muborak. Qarsaklar bilan san'atkorlar soz bilan davramizga shirinliklarni keltiramiz. Shirinliklar sizlar uchun bo'lsin. Do'stlarimiz şampanskilar bilan, bardaklar bilan sizlarni ham davramizga taklif etamiz. Azizlar, pastalarni kesmasdan bir dakika. Kelin-kuyovlar uchun atallangan baxt uzuklarini, nikoh uzuklarini taqib qo'yaylik. Singiljonisi keling, nikoh uzuklarini qarsaklaringiz bilan baxt nikoh uzuklari muborak bo'lsin deymiz. Baxtning gullariga ko'milib yashang, sevgi sharobiga cho'milib yashang. Siz shunday yashang, baxtli yashang. Doimo bir-biringizni sevib, sevilib yashang. Nikoh uzuklarimiz, baxt uzuklarimiz muborak bo'lsin. Keling, sizlarga tilaymiz olam olam baxt. To'rtta farzand baxt. Malikaning baxtini, shahzodaning taxtini. Baxtli bo'lingizlar, qarsaklar bo'lsin nikoh uzuklari ichra. Albatta do'stlarimiz shampanskilar bilan davramizga kelingizlar. Kelin-kuyovlarga beramiz qo'llariga pichoqlarni, shirinliklarni kesamiz. Bir-birlaringizga shirinlar, shakar bo'lib yuringizlar. Shirinliklarni kesamiz azizlar. Aziz kelin-kuyovlar, baxtingiz shirinliklar kabi go'zal, taomlari kabi shirin bo'lsin deymiz. Mog'dorli elida man baxtliman degan kishilar sizning baxtingizga havas qilib qarasin. Baxtli bo'lingizlar. Baxtdan qochib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarida yurib, charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib baxtli hayot kechiringizlar. Yana bir bor sizlarga baxt tilaymiz kelin-kuyovlar. Nasib bo'lsa bugun yarg'a to'yida turarkanmiz. Barcha og'ayin qarindoshlar kelasi yil shu kunlari alla to'ylarida o'tirmak nasib etsin deymiz. Qizlar, kelin-kuyovlarning onalari davramizga yaqinroq kelingizlar. Farzandlaringiz nomidan tayyorlangan shirinliklardan totamiz. Onalari Zarifaxon, Bebisahon opamiz, o'zingizlar kelin-kuyovlarning oldiga shirinliklardan totamiz. Dunyolarga olishmasman bor jahonim, Alloh menga berib qo'ygan sayonim. Yo'lingizga gul topolmay falak jonim, sizni qanday quvontiray onajonim, farzand ko'rib sevintiray otajonim. Ulug'laysiz har lahzada nomimizni, elim ichra ardoqlaysiz shonimizni, butun qilib o'stirdingiz nonimizni. Sizni qanday quvontiray onajonim, to'ylar qilib Davramizdan qoldiramiz azizlar, davrani kengroq olamiz. Shirinliklarni qoldiramiz-da, davrani kengroq olamiz do'stlarimiz, onalarimiz, otalarimiz uchun shirinliklardan toptiramiz. Bir-birlaringizga shunday shirindan shakar bo'lib beringizlar. Sog' bo'lingizlar otajonisi. Nasib bo'lsa Behruzjon uyingizga kuyov emas, o'g'li bo'lib kelganlari rost bo'lsin deb qasamda cholib qo'yamiz. Sizning ham ezgulikka intilgan qalbingiz hech qachon zavol ko'rmasin. Azizlar, endi esa davramizni kengroq olsak-da, kelganlarimizni davramizga vaqt so'ziga, baxt so'ziga chorlab olsak. Chol soratkor sozingni, hofiz yigit g'ayratjonim qiymasini. Davrani kengroq oling azizlar. Kelin kuyov baxt soziga o'ynasin deb O'rol Qustoshik bir so'zlaydi ekan, marhamat. Sog' bo'ling O'roljon, qarsaklaringiz bilan davramizga kelin-kuyovlarni olamiz. Vals sozi sizlar uchun yangraydi. Marhamat. Azizlar, ikkinchi valsimiz do'stlar uchun bo'ladi, marhamat. Sevishganlar uchun vals. Seni rencitmedim mi? Ko'ngildagi bozorim. O'zim sevganim mana seni ranjitmadim. Tangda kirib uyg'onib, yo kuyib yo to'lg'anib, dunyolarning qizig'ini seni ranjitmadim. Yo'lak bozor, shirin achchiq azor, shu bozor bozor seni yig'latmadim. Qiymat qadr shu ekan, kimga shu kimga tikan, taqdirimiz shu ekan seni ranjitmadim. Meni lola, gul lolaginam, lolam, lolam, gul lolaginam. Hayollarim bo'lsin mayli, yurak sensiz yasholmaydi. Mening lolaginam, oh lolaginam. Meni lola, lolam, gul lolaginam, lolam, lolam, gul lolaginam. Hayollarim bo'lsin mayli, yurak sensiz yasholmaydi. Mening lolaginam, oh lolaginam. Qoşulsun tansa her kübye Aratın saçın sarı, bedenin bari Utonsun kel, Buru gitçi var, gelsin beri Dans oynar, Boşaldın kırani, öçür çırani Kıymalı hani, Bu gecenin yarı, geçmesin uğru Aç gönlleri, gel silah durma gel başkaları sen Taşla inni sen haşlamanı gel Başka gelin gel inne sarı sen Görke sen hem dans oynamanı gel. Menemecek, zırhına tat edecek. Boylam ok yürüyü getirecek. Elim uzatacak, tansı bol öğretecek. Olmazsa otunları taşına serecek. Geri gelip dök, kibinen bulur kök. Ye gecesi 3 gün yediri dörecek. Ye, yine de batın, beni de şartın. Sana diyecek yok saklın. Ye, hani kulaklın, koludu tatlın. Öyle dansa atlın. İlk hareketli, dime hareketli. Şu borçunu koşuşmaya zorlanacak etsin. Bak yok sana çıktı dinleye eple. Bu dansa biri versin, senin hareketli. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz azizlar yana bir bora muborak bo'lsin deymiz-da. Duo berib qo'yish uchun so'z navbatini yana Azim bobosiga beramiz. Keling bobojonisi, kelinlarga chiroyli duo berib qo'ysangiz deymiz. Kelingizlar bobojonlari, duo berib qo'yish sizlardan bo'lsin. Baxt asrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin deymiz-da. Bobojonimizni kelib bir duo berib qo'yishimizni iltimos qilamiz. Allohim azizlar yomon ko'zlardan asrasin. Elimizda, yurtimizda shunday ajoyib to'ylar ko'payaversin. To'yga kelgan barcha aziz mehmonlarga yana bir bora sihat salomatlik tilaymiz. Xayrli oqshomlar tilaymiz. Bobojonimiz kelib bir chiroyli duo berib qo'ysa deymiz. Keling bobojonimiz. Evet, sağ olunuzlar arkadaşlar, ülkeler, ağayın kardeşler hem de kudagaylar, kudagay mamalar, kuda babalar. Teşekkür ederiz. Bir sadece min babası emas, minden başka babalar ko'p menda. Hemen ki studiya. Babalar Lükka studiya. Hamma birlikte dua veramiz. Bir yalnız babası emas o'ylaydi. Necha klassdashi bor, Kulmat bor. Kulmat. Kulmat. Javli. Hemen qaytdilar. Kesin qarashar. Manasa babası var, Şahin babası var, hem de tolası var. Akşamı var ama miskin qarasharmiz bilan. Şeyimiz. Gel gel. Amin. Amin. Nemara bilan kelinim qo'shaqar, baxtli bo'lsin, o'g'il qizi ko'p bo'lsin. Hamma shunday to'ylar berib turaylik. Shularni uyiga, shularning davrasiga kelganimizda quvonib, sevinib kelaylik. Hammalaringizga rahmat, tashakkurlar. Shu to'yni o'tkazganlarimizga sog' bo'lsin hammalaringizga. To'y mekonda ishlab turgan videochilarimiz bor, artistlarimiz bor, ukalarimiz bor, xizmatda qilganlarimiz bor. Sog' bo'lsin hammasiga. Yoshlar umrlari uzoq bo'lsin, bachalari ko'p bo'lsin. Amin. Hammasi shunday og'izbirchilikda yashab yursin. Davralari bundan ham to'y ulashtirsin. Allohu akbar. Amin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling bobojonlarim. Duolaringiz ro'yobga chiqsin deymiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmonlarga yana bir bora xayrli oqshomlar tilaymiz. Yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz-da. Kelin-kuyovlarni yor-yor sadosi bilan baxtli xonadonlarga kuzatib qo'yamiz. To'yga kelgan barcha aziz mehmonlar, xayrli oqshomlar bo'lsin sizlarga. Yor-yor bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar, kelinganlar, xayrli oqshomlar.